Hoş Timur. Ne kız yoktum. Mikrofonu benim ol. Savollarız. Bu sefer yapıyoruz. Bu sefer yapıyoruz. Bu sefer yapıyoruz. Bu teknik tamamen. Doğru. YouTube silkeleyim. Teşekkür ederim. Merhaba. Bir pasta ot kitti diyor. Sulagim shunaqa tuyulyaptimi vaqt? Yo'q, menga shunaqa. Bundagi kecha. Hatto pastda o'tib ketdi. Kecha bilan bugunni orasida, hafta bilan bugunni orasida xuddi bir kun vaqt bordi. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Do'stup. Okey, sahneyi tıklamız. Hamas joyda. Papirimiz kanalımız kitabı koyduk. Hamas joyda. Aleyküm selam Samandar. Hoş. YouTube uchun silkani yoqdik. O'zi alohida qanaqadir mavzu yoki tayyorlangan bir suhbat emas. Bu erkin suhbat. Mana improvizatsiya deymizu. Shu vaziyatda, shu holatda nima fikrlar keladi, nima savollar paydo bo'ladi, nima mavzu ko'tariladi, nima mavzu chiqadi, o'shanga qarab pastda hamma mana shu duet deb nomlagan ko'rsatuv deymizmi, podkast deymizmi, shunaqa tartibda bo'ladi, bo'lib kelyapti. O'ziga yarasha ichidancha fikrlar bildirildi. Bugun xudo xohlasa 11-chi soni, agar son bilan hisoblasak. Maqsad nima? Maqsad o'rtoqlashish, fikrlashish. Shu fikrlash diapazoni deymizmi, zonasi deymizmi, shu yerda yurgan bizani kuzatuvchilar bo'lsa, ular bilan fikr almashish ma'nosida. Shu o'zimizni sohadan tashqari o'zimizni qiziqishlar, unaqa kimgadir nimadir o'rgatish, bir motivatsiya yoki bir yana nima deyildi, trening, unaqa narsalar emas. Chunki anu ikkita odam o'tirib suhbatlashadi, bir birini sog'inib qolsa o'shanga o'xshash desa ham bo'ladi. O'sha Asadbek yozib qo'yaman. Asadbek Asadbek bilan qachon gaplashuvdim, eski takrorlangan savollar kelgan bugun. Savolni ma'nosi shundan iboratki, Asadbek ham kelibdilar, endi yozmoqchi edim. Yaxshi, okey. Shu boshlang'ich, boshlang'ich desa boshlang'ich emas. Max osonmi, Blender oson? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Asadbek, yaxshimisiz? Selam. Allah'a yaxshimisiz yaxshimi? siz? Ahmet. Ahmet, Allah'a şükür. Özellikle yaxshimisizlar. Elhamdülillah. Ovozlar yaxshi eshitilyapti mı? Ko'rinishlaringiz yaxshi. Yaxshi. Nima o'zgarishdi? Nima yangilikdi? Ancha charchadim. Bugunmi yo o'zimi? O'zim modelimni qilib yura olmayman dedim. Yo, o'zi umuman. Qiyin ekan, qiyin ekan. Nima qilyapsiz? Xabaringiz bor-u, vizualizatsiyaga o'tganman. Interyer vizualizatsiya. Arxiv. Endi o'rganishni boshladim. Xudoga shukur, yomon emas. Просто kompyuter biroz qiynayapti. Kuchi yetmayapti. Shunaqa bo'ladi. O'sha boshlanishga men ham modelingga xulosa qilib
modeling yaxshi ekan deb tushunib yetganimda kompyuter resurs masalasini ham birga hal bo'lishini tushunganmanda shunda. Arxivizga har qanaqasiga boshlang'ichmisiz, professionalmisiz, yaxshi yaxshidan ham yaxshi kompyuter kerak. Da. Shunchaki kompyuter tormoz bo'lishi o'zi odam asabini buzib qilmayman deb qoladi. O'shani o'zida qaytib qoladi. Charchab ketdim, qiynalib ketdim. Menga arxivizga yaxshi kompyuter kerak, kuchli kompyuter kerak. Bo'ladi, sekin sekin. Kuchga sarflagan vaqtingizni hisoblab turib achinib ketasiz ekan. Ha, shunaqa. Arxiviz bilan shug'ullanganlar mandan xafa bo'lishmasin, xafa bo'lishmaydi, sal dangasiroq bo'lib qoladi o'zi. Vaqt o'tgandan keyin biz ham shunaqa bo'lganmiz. Uni tushunib yetgan arxivistchilar sekin yana o'zini o'nglab anaqa bo'ladi. Qaysi ma'noda o'sha tez-tez qilib renderga qo'yib qo'yaman deydi. Render bosib olguncha bosib ishlaydi. Render bosadi, finalni render bosa tem bo'li 2-3 soatlab, agar yana cho'zilsa undan ham ko'p. O'sha payt kino ko'radi, boshqa ishlarini qiladi, bilmadim xullas. O'sha tomondan sal faoliyatni o'zi ham odam mana qilib qo'yadi. Xuddiki render qotganda biz aralashmaymiz-da. Ungacha hamma narsani to'g'ri qilib qo'yilgan bo'lsa bo'ldi. Ancha qiyin ekan. Endi o'rganish hozir menga osonroq bo'lyapti albatta, chunki deyarli u yerda yangi narsa yo'q, shunchaki o'sha yorug'liklar, boshqa narsalarni nima qilishni bilish kerak, ya'ni to'g'ri o'rnatishni bilish kerak. Ko'p narsalarni u yerda. Ha, lokalnidan globalniga o'tyapti. Sodda qilib aytganda men shunaqa tushunaman. Da. Shu modeling bizda lokalni, ya'ni kichkina shaxsiy doirada bo'ladi. Interyer, vizualizatsiya, eksteryer bo'lsa oilaviy katta doirada bo'ladi, tipa. Da, shunaqa ekan. Zo'ri ayarda modelda o'zingiz yaxshi bilsangiz, ya'ni qilishni bilsangiz, qaysi modelni tanlashda ham o'zingiz yaxshi bila olasiz ekan. Endi qarab turib, chotda material yaxshiga o'xshamayapti-da yoki yaxshiroq ekan. Setkasiga qarab ham sal uje tushunchangiz bo'lgani uchun shunaqa ekan. O'shansi ham bir tomondan yaxshi, razbiratsiya qila olasiz, baholay olasiz. Lekin yana bitta minus tomoni, anjiga kirish perfeksionist yo'q bo'lsangiz, yana qiynalib qolasiz. Shunaqa bitta o'lcham bor-da, baribir nima desa bo'ladi, yaxshi vizualizatorlarni sahnasi hammasi super sifatli modeldan iborat bo'lmaydi baribir. Lekin shunaqa yondoshadi, kerakligini joyiga qo'yib rezultatini oladi. Pachakilashib o'tirmaydi. Hammasini zo'r qilaman deb kerakli asosiy narsalarni zo'r qiladi. Qo'ygan ikkinchi, uchinchi darajalilar o'sha o'zini o'rnida qoldiraveradi. Buddani 11 ta zvezdani yig'ib olib futbol komandasi qilganga o'xshatmaydi. Orasida bitta zvezda yetadi deydi, qolgan atrofiga yuguradigan, ishlaydigan to'ldiruvchilarni qo'yadi. Chota oxirgi payt. Ayniqsa. Ha. Nega gapiraveri? Oxirgi payt akkaunt sotadiganlarni ko'p ko'zim ko'ryapti. Nima qilishmoqchi? U anaqa ko'rib qolsa, traderudagilar sotish kuspet qilmaydi. Bittasini bloklab qo'yishdi. Katta qilib e'lon qilib qo'yibdi deb u. Akkauntni linkini qo'ygan. Nima borligini qo'ysa, akkauntiga yozib qo'ygan, akkauntiga ham yozib qo'ygan. Traderudi akkauntining opisaniyasiga shu sotiladi deb ham yozib qo'yibdi-da. Endi o'zi shug'ullanish niyati yo'q bola shekil. Menimcha o'zi ham achinmagan, baribir shug'ullanmayman. Undan ko'ra sotib oladigan bo'lsa, bunaqa ish sodir bo'lgan. Modelichi nechta ko'pmi nima deb? Necha ko'p emas edi. Oy.
ko'tarmayapti shekilli. Или ujra kasbini o'zgartir deyapti menimcha. Balki shunaqadir. Boya Instagramda zo'r bitta video ko'rdim. Bolalar tashlashgan ekan, hozir ochib olay bir. Ko'rsataman. Instagramimda har chanovi arxivizdan ko'p tushadida video, chunki bosaman like bosaman like bosaman. Menimcha уже Instagramga kirmay turaman shekilli hozircha. Chunki ular kim уже avtomatik solishtiryapman. Meniki qanaqadir bir dishovka o'lib qolyaptida. Ma'lum qarang. Qani, qanisa. Nima bo'ldi? O'zbotmi? Ovozini yoqing. Qanaqa boshdan qo'yamiz? Boshdan qo'yilsa yana. Xullas, vertex, qovurg'alar, yuzalar har xil formada har xil sondagi vertex qovurg'alar bo'lgani bilan deydi. Vertex bilan qovurg'an ayirmasi. Xullas. Teng 2 bo'ladi deydi. Mana mana shu formula. Chiroyli ishlagan ekan. Mana mana shunaqa qilsa bo'ladi, mana shunday oddiy. O'zimiz qilsak bo'ladi. O'quvchilar bolalar demoqchiman-da. O'ziga qiziq narsa qidiradi-ku. Mana oddiy, yondashuv, lekin kreativ ham dars ma'nosida tushunish uchun tushunarli narsa. Ya'ni animatsiyadan foydalangan emas. Xullas. Vertex'dan edge ayirvotdi, keyin yuzani qo'shyapti. Teng 2 bot tipi. Turklar ya, Köseler. Köseler. Ha, qaysi kanal ekan? Qiziq seylarni ko'rasiz, o'z kanalini bostim. Kanalim anaqasin. Ya bu usta aralash qo'llash narsa shekil. Bir xil anaqada bo'ladi-ku. Har narsani, qiziq narsani qo'yib tashlaydi. Har sohaga aralashib ketadi. Sizda nima yangiliklar bo'lyapti endi? Nima qizdiradigan gaplar bo'lyapti deydi? Shu deyarli gap yo'q. Endi nima deydi? Comfort zonamdan chiqdim. Уже ukular chatoq. Uxlasam 5 soat uxlayapman. Chunki hozir kunduzi bilan vizualizatsiya bilan og'riman. И ertalab o'sha namozdan keyin agar uxlasam uxlayman, bo'lmasam o'sha modeling qilishim kerak edi, bo'lmasam qo'lim chiqib qoladi. O'shanga уже comfort zonamdan chiqdim. Endi hozir ikki oldin bir ishda bor ekan bo'lsa, endi ikki ishda borishga to'g'ri kelyapti. Lekin nima desam bo'ladi, bir tarafdan yaxshi-yu, bir tarafdan toliqtirib tashlar ekan odam. Haligi bu ham me'yor bo'lishi kerak. Profilga model qo'yolmagani meni achintiryapti. Tomanu, o'tgan safar gaplashdik-ku, bir kunda bitta ish. O'sha bo'lishi kerak-da. Men ham hozir yozib qo'ydim. Xudoga shukr, boshladim. Biz nimani xohlaymiz? Ko'pincha hozir bo'lsin, tez bo'lsin, ko'p bo'lsin. Uchta narsa tasavvur qiling. Hozir vaqt borasida tez bo'lsin, cho'zib o'tirmasin. Keyin ko'p bo'lsin. Hozir bittada 100 ta model yasab yuklab tashlasam tipa. Yoki nima bo'lsa ham ana hozir. Pashtiga hamma nima ham tushun. Bu nimadan bilmayman. Bu bizani insonni nafsidanmikin? Misol uchun qornimiz ochib ketsa ham shunaqa yani ko'p ovqat bo'lsa ham bittada juz bo'lsa. Lekin bir kosa bilan to'yib qoladi-da, qolganiga qarab o'tiradi yomisdan. Ishda ham shunaqa-da, hammasini qilaman deydi. Bittasi duruş charchaydi, energiya qolmaydi, keyin qolganiga qarab sovib qoladi qaytanga. O'shanga chegarani bilmasa, qani bilmasa qiyin. O'zini o'zi anaqa qilib qo'yadi. Mana siz anaqa qilganmisiz? Samandar ham yozyapti, 3 kun uxlamabdi Samandar ham oxirgi paytda. Yo, uxlamaslik mana shu narsa bizani chalg'itadi-da. Ha, uxlamaslik bilan ishni bitira olmaymiz-da. Ko'pchilik, mana o'zim ham shu etapdan o'tganman, osmondan olib etmayapman, o'rgatish ham emas bu. Vaqt kelgan, tamom, uxlamaganmiz.
kechalari Google cho'p tirab kerak bo'lsa anavi qo'sh tirnoq ichida, ya'ni Google cho'p tiramaganmiz, mana shunaqa qilib ishlab ko'zda qizarib achishib renderlar qilib renderga qo'yardim. U payt kompyuterlar hozirgidek kuch emas, V-Ray, yani toshchalada chiq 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 ochib chiqadi. U koronaga o'xshab bitta damda ko'rinmaydi. Oxirgi tosh ochgan joyda xato bo'lsa shunchasi yana boshqatdan tepa. Daha 15 minutda kimda qarab qo'yadik. Yaxshi chiqyapti. Daha xulyozdik kimda qarab yana yaxshi chiqyapti. Ertalab bo'lganda nimadir xato bo'lgan bo'lsa, o'sha vigorane bor-ku, charchash. Charchagan paytdagi xatoingizni siz isloh qilolmaysiz, tuzata olmaysiz. Gap shunda-da. Man shunga xulosaga kelganman. O'tgan safar ham aytdim-ku, birinchi 3-4 soat odamni kunidagi dam olib turgandan keyin vastanavleniya qayta tiklanib, miyasi, tanasi, ruhiyati qayta tiklanib uyqudan turgandan keyin birinchi 3-4 soat anu sermahsul, yog'li, anu dobri, zo'r anaqa bo'ladi energiya. Shu vigoraniya deganingiz, mana man bunaqa tushuntiraman buni. Boshqacha tushuntira olmayman mana. Man ertalab uyg'onaman, menda ishlashim kerak. İşləşim kerak, ruzgar başqa, unga vaxt ajratishim kerak, energiya kuch ajratishim kerak. Xo'sh, ayolim bilan muomala. Salom aliya, yaxshimisan, nima bo'lyapti? Bolalarim, nima qilsinlar, o'qisinlar boshqa. Bu atrofimda yana qancha odam bor? Do'stlarim, ota-ona boshqa ketdi. Tasavvur qiling, agar mandagi energiyani olib 100% desak, unda bo'lib chiqsa, har bittasining ulushi bor. Endi men o'sha hammasini olib ishga tiqursam-da. Uyga kelsam, bolalar nimadir deb mandan energiya xolotdi, e'tibor xolotdi yo'q uniki, tushunasizmi? Ha, to'g'ri. Uni buklab tiqib yubordim anaqaga ishga. Hmm. Problema boshlanishini tushunasiz. Da. Mayli ko'chada o'rtoq tanish bilish ularga vaqt ajratmasangiz, o'ti u problema bo'lmaydi. Ular ham tushunadi, ish ko'p deydi, boshqa kun bir vaqtingiz bo'lganda ko'rishasiz, etasiz. Etmasangiz ham hech narsa bo'lmaydi misolda, endi ular bilan har kuni yashamaysiz, baribir. E'tibor bermaslik kerak degan ma'noda aytmayapman. O'zingizni yaqinlaringizga ham qolmaydida hech narsa. Da. Mana mana shu problema boshlanadi. Xuddi uni do'ppisini bunga kiygizganda, uni vaqti unga beradigan narsangiz bunga urib yuraverasizda. Anonda bittasi aytyapti, zo'r gap gapirdi, man hech o'ylab ko'rmagan ekanman. San'at asarlari deymizu biz, tarixda qoladigan san'at asarlari, ishlar, buyuk ishlar, qanaqadir kashfiyotlar. O'sha dedi anu. Hozir aytdimi, bo'laklarga bo'lib chiqamiz energiya tipa. Tasavvur qiling, o'sha yerda ortib qolsa. Ortib qolishi mumkinmi? O'ylab ko'rganmisiz? Tushundingiz? O'sha ortib qolsa, agar o'sha erkin energiyada u bo'sh, erkin. Xuddiki u anu endi yaratish bu Allohga xos narsa, xuddiki anu o'xshatish mumkin bo'lsa, u yaratuvchi energiyada. Tushunasizmi? U sizdan ortiqcha narsani yasashingiz, kashf qilishingiz, bir ijod qilishingiz uchun yaxshi energiya u. Anu u tirikchiligingizni o'tkazish uchun mashinaga yoqolg'i bo'lib yonib yo'q bo'lib ketadigan energiya emas-da u. U anu daraxtga o'xshaydi. Daraxt eksangiz, daraxt ko'chat eksangiz, ko'chat kattalashadi-yu, vaqt o'tgan sari qarasangiz. U shunaqa energiyada. Anu protsvetaniya deymiz-u, anu nima derdi uni? Gullab yashnashlik, insonning unda gullashi. Gullash deganda bu biologik gullash emas. Siz tushunasiz. Yana ham atrofdagilar tushunish uchun biologik gul daraxtga o'xshab gullash emas, anu imkoniyat tomonidan, ijodiyot tomonidan, ruhiyat tomonidan, bilim, ko'nikma, kasb tomonidan gullashlik ana o'sha energiya bilan bo'ladi deyaptida u. Ana izbit ichida emas deyapti. Biz izbitka bilan yuramiz-da, ana yetishmovchilik bilan yuramiz. Bizga energiya yetishmaydi, yo'q, qolmagan. Nimagacha qanaqadir tiqib olganmiz hammasi. Yo'q, uxlab o'tkazib olgan. O'sha problema shundaki, men o'zim tushunganim. Uzr. Problema shundaki, bitta izbitga qilib olsak, izbitga degan o'sha yetishmovchilik bitta boshlansa, bu ularib ketadi o'sha.
unisini unga, bunisini unga, bunisini unga. Keyin doim charchashlik paydo bo'ladi bizda. Charchashlik paydo bo'ldi degan tamom, o'sha biz izbitkada yuramiz deganda. O'shani biza tejab ertalab turganimizda 100 bo'lsa, o'shani 90-ini maksimal hammasini bo'lib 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 tarqatib, 10-ini har kuni 10-ini 10-ini olib qo'yib o'shani yig'ib, ana o'sha energiyadan nimadir qilsang deydi, u sani ko'kartiradi, gullatadi deydi. Hozir bu gap kimgadir tushunarsizroq bo'lishi mumkin. Energiya deganimiz o'sha bizani holatimizda ertalab turganda charchoq bilmasdan bir ishga yaxshi kayfiyat bilan hozir qilaman, ishlayman deb qarashimizda. Bu energiya, bu bizni g'ayrioddiy tushunishimiz qiyin bo'lgan bir metafizik bir tushuncha atama emas. Ertalab uyg'onganimizda ish qilgimiz kelyapti. O'zimizni kasbimiz, nima kasb bo'lsak ham xohishimiz bor. Misol uchun ishxonada ishlaydigan bo'lsak, ishxonadagi kuruk deymizmi, biza bilan ishlaydigan hamkasb bilan kurugga kirganda energichniy bo'lib, xushchaqchaq kayfiyatda kirib o'tirib ishimizdan maza qilamiz. Charchab, horg'on, qo'y gapirmagin, vaqtim o'zi charchab ketyapman, ishim bitirib olyapman, bilan gaplashsam qolib ketadi ish. Unaqa emas. O'sha narsa dedi, odamdagi izbitichniy anaqa bilan bo'ladi endi, qolib ketadi, o'sha o'zidan o'zi o'ziga qarz bo'lib qolib ketaveradi, o'zini o'zi charchatadi, o'sha bo'ynini egib ishqalab ishlatadida o'zini. Uydagiga vaqt qolmaydi. Uydagi uchun keyin ishxonadagini chopadi. Xullas, mana shunaqa ketadida. Bir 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 shunaqa shunaqa. Bitta nima qilish kerak? Birinchi bo'lib vaqt ajratish kerak tartib bilan. Mana shuni tushundim. Mana bugun bitta ish qilaman dedimmi? Endi bu hammani o'zini holatiga moslab har xil bo'ladi. Hozir men aytganim menga tushadi, sizga tushmasligi mumkin. Men ish bilan o'lchov birligi qo'ysam, siz vaqt bilan qo'yishingiz mumkin-da. Soat 2 soat o'qiyman. 2 soatni ichida qancha narsa o'qisam, o'shancha o'qiyman, tamom. Bitta mavzu o'qiy olsam, bitta mavzuda to'xtataman, ikkita o'qiy olsam, ikkita to'xtataman, bitta mavzuni yarmini o'qisam bo'ldi, bitta mavzuni yarmi ekan, nasiba shu, tamom. Keyingi 2 soatingizni nimaga ajratasiz? Ishga. Model o'tirib, model yasashni boshlaysiz. Oyog'ini yasab bo'lsangiz, tamom, oyog'i yasaldi, butun tamomiy yasasangiz, tamomiy yasaldi. Mana Yevropani oldin bolaligimizda, bolaligi demaylik, o'smirlik paytimiz, institutga kirib endi o'qishni boshlagan paytimiz, shu yoshlik payti desak bo'ladi. Yevropada mana bunaqa ekan, qanaqa ekan? Va ish vaqtidan tashqari ishlasang, san ishdan haydavorar ekan. Mana shunaqa bizda, bizga shunaqa informatsiya kelgan, o'shanda kimdir aytgan, biz ajablandik, nimaga bizda unaqa emas, u yotib olib ishdan keyin yotib olib ishlaydi-ku. Nega u tunaqa ekan? Ularni endi tushunasiz-da. Bu degani Yevropaga o'tib ketdi zo'r degan ma'noda emas. Shunchaki bizda tirik organizmimizda, tirik organizmni ishlash protsessi formulasi yoki yaxshi foydalanish koeffitsiyentini baland bo'lishi qayta tiklanish bilan bog'liq ekanda. Qancha o'sha qayta tiklanish sikli to'g'ri bo'lsa, zo'r ketar ekan. Birinchi masala uyqu masalasi. Uyqusiz hech narsani anaqa qilmang, ishonavering. Odam uyqusi buzildimi, u hech qanaqa bir man shunaqa tushundim. Odamlar uxlamasdan o'qib chiqqan, o'qib chiqqan, u boshqa masala, uxlamaslik deganda. U nashrga bitta qo'shimcha qildi. Yaqinda bitta Instagramda o'sha nimani ko'rdim men, rasmda qo'yib qo'yibdi. MRT, miyani MRT qilgan. Bir kun uxlamaganmi, ikki kun uxlamagan. Miya, ya'ni uyquga to'lmagan miya bilan uyquga to'lgan miya. Farqini qo'yib qo'yganda, i aytyapti bu. Bu deyapti chap tarafda, ya'ni 1-2 sutka uxlamagan miyadagi deyapti, holatini qarasanglar deyapti. Deb jimirab qolganda biroz. Qari odamlar xuddi shunaqa bo'ladi dedi. Lekin dedi, bu miya yosh odamga tegish. Oxti. Uxlamagan holatda turibdi. Endi ayarda deyapti, o'sha normasini yetkazib uxlab bersa deyapti. Aytinglar o'sha 2 sutkani общее числото где-то 12 soat 13 soat uxlab berish kerak edi. 12 soat 13 soat uxlab bersa o'sha восстановление bo'ladida, i yana svejlash bo'ladi. Ya'ni jimirlab qolgan etlar yanimda
nima bo'ladi, elastichniy qoladi ekan. Ko'rsangiz, menimcha chiqsam kerak sizda ma'noli bo'lsa. Lekin ko'rganlar bo'lsa, rostdan g'alati holatga kelib qolar ekan. Samandar shuncha uxlang. Men bo'yayotganim o'sha charchab, misol uchun bir kunda aytdim-ku, bir 4 soat ishlayotganman. O'sha 4 soatdan keyingi ish etaman-da hozir. O'sha o'zimni majburlab qilishim kerak, bitirishim kerak. Kechqurungacha qilardim-da, ertasi kuni ertalab kelardim yana svejiy miya bilan. Kechqurun 10-11 kech chiqib ketardim. Uxlardim. Uxlaganimcha ertalab vaqtli kelganimda qarardim-da o'sha oxirgi 2-3 soatli ishimni yana qayta qilib chiqardim 10-15 minutda. Ishonasizmi? Da. 10-15 minut ketardim, men hayron qoldim. Kecha uni men 2 soatda qilganman, hozir qanaqa 10-15 minutda qolganman dedim. Va o'sha 2-3 soatda qilgan ishim xato bilan bo'lgan bo'lardi. Shuning uchun qaytib qilardim. Va uni o'sha payt ko'rmas edim men. Qizig'i shunda. Odam o'tirmaydi, hozir men xato qilganman, ertaga tuzataman demaydi hech kim. Hozir to'g'ri qilganman, mana protsess ketyapti, proyekt bitayapti deydi. Ertasi kun svejiy miyaga yaxshi tiklangan u. Bunday qaraganda, vay deydi. Mantin deyman, unaqa qilmadim deydi. U qizig'i odam o'sha adashayotganini, charchaganini o'zi ham bilmaydi-da. Problema shunda. Problema shunda. Hayolni tezroq bitkizib yotish kerak bo'ladi-da. Ha, yo'q. Yo'q, e'tibor bermayman. Ha, yo'q, yotishdan ham burun bilmadim u miyani qanaqa ishlashida u paytda. O'sha miya xatoni ko'rishga ruxsat bermaydi. Lekin ishni tugatdik degan qarori beradi unga. Mana ishni tugatdik, bo'ldi, ertaga klinikka topshiramiz. Ertasi kuni anu bodri kayfiyatdan tetik bo'lib mundoq kelganda ko'radi, problema bor, xato bor. I o'tirib bir pasta qilib tashlaydi. Keyin aytadi-da, o'tardim-da. U kecha o'zimni qiynab 3 soat o'tirmasdan, o'sha 3 soat bor uyinga uxlasam bo'lmasmi? Hozir men 15 minut qilib qo'ydim-ku derdim-da. Tushundingizmi? O'sha anu aytaman-u ortiqcha odam o'zini yondirib, kuydirib, anaqa qilishli u o'sishga bermaydi, u energiya insonni o'stirmaydi. Shunchaki tajribasi oshishi mumkin. Lekin tajribani o'sha tetik holatda oshirgan bu yana ham zo'r effekt. Bitta bolam bilaman, ismini ham emas, o'zini ham taniyman. Xuddi shunaqa rejimda ishlardi. Pastda atrofidagilar hamma unga aytmasa ham qoyil qolar. Keladi yarim stavka. Odam u anaqa bilan rahbariyat bilan ofitsialni yarim stavkaga dogovor qilgan. Endi men sizga bitta latifa aytaman. Afandiga bir kun yetishibdi. Nega san deydi? Ko'chadan suv ichsang, doim yarim stakan suv olasan deydi. Bilsangiz, avtomat butkalar bo'ladi, unda qo'ysa, tanga tashlasa, ko'pirib gazli suv quyib beradi. O'shalarga san nimaga doim yarim stakanga pul berib, yarim stakan olasan desa, nima deydi? Butuniga to'lasang ham yarimta quyadi-yu baribir deydi. Tushundingizmi? Alo, siz ham biz ham ko'rmaganmiz-da, ya'ni muslima qizim eshuvni yopib qo'y. To'liq pul berganda stakan to'ldirib, limmolim qilib quyganini ko'rmaganmiz-da. Ko'piradi, ko'piyib ketganda baribir 0.75 atrofida qoladi stakan. U bola ham shunaqa qilgan-da. Nega yarim stavkaga gaplashding desa, baribir mani energiyam, sani energiyan ham yarim stavkada optimal zo'r ishlaydi-ku, qolganiga nima qilaman aldab degandek-da. O'sha payt keladi, svejiy bo'lib o'tiradi. I o'sha yarim stavka deymiz, 4 soatmi, 5 soatmi vaqtida to'liq ishlayotgan bolalar bo'ladi-ku. Pastda o'shalar bilan teng anaqada ishlaydi-da. Производительность deymiz, anu ishlab chiqaruvchanligi. Ular qilgan ishchali obyomda anu tip ular bilan bir xil ketyapti-da ishda tezlik. Bo'lsa u yarim kun ketyapti tipi. Endi hammalar yarim stavkaga o'ta olmaysizlar ertadan tag'in. Gap unda emas, gap o'sha anaqada. O'sha o'ylab o'tiribman. Yo'q, yo'q, odam o'zini mana shu tomon anu aytdim-ku, bir oymi, 2 oy qo'yish kerak, o'zini qo'yib qo'yish kerak, bir erkin qo'yib analiz qilib chiqish kerak. O'shanda o'zini kuchini chamalab bilib oladi-da. Orqasiga tepib o'zini ishlatmoqchi bo'lsa uni yo'rig'ini qiladi. Agarcha ko'p ishlab olayotgan bo'lsa, qo'y qo'ysa, ko'p ishlab olayotgan ekansan dam olishing kerak deydi. Xullas o'sha yigit
Zo'r. Oilasiga ham vaqtini i qizig'i daromadi ham yaxshida. Eng qiziq joy. Biz o'zi nimaga ko'yib kuyib ko'p vaqt olib ishlaymiz, ko'p vaqtga anaqa qilamiz, ko'proq pul topish uchun endi sal. Ko'proq ish bajarasak, ko'proq ish vaqtimiz o'tsa, daromad ko'proq bo'ladi. Bitta bekar yotgan bolaga nima qilibdi-da, orzuing nima desa millioner bo'lish debdi. Hop, keyin nima qilasan desa, keyin debdi bo'sh vaqtim bo'ladi debdi. Bo'sh vaqting nima qilasan debdi. Desa qotib qoldi. Asadbek, yo menga shunaqa qotdi-yuki, sizda internet sal muammo bo'ldi shekilli. Oxir gaplaringiz deyarli eshitilmadi. Millioner bo'lish xolovdi. Nima? Da, millioner bo'lish xolayman debdi. Millioner bo'lib, millioner bo'lib nima qilasan desa, keyin shu millioner bo'lsam debdi, boshqa ishlarga vaqtim bo'ladi debdi. Da, bo'sh vaqtim ko'p bo'ladi. Hozir itak bo'shsan-u debdi. O'zi itak hozir bo'shsan. O'zi shuncha ishlar, shuncha nima qilib turib, shuncha pul ega bo'lib turib, bo'sh vaqt o'tirmoqchimi, so'zi itak bo'shsan-u desali. Yotgan joyida qotib qoldi dali. O'zi odamda mana shunaqa borda xususiyat. Hozir o'zida bor narsani baholamaydi, otsenivat qilolmaydi. Qiymatini, narxini bilolmaydi-da. O'shani oldinga otib yuboradi-da, hozir emas, oldinga. Oldiga demoqchiman. Oldinga 10-15 yil u yoqqa otib yuboradi-yu, 1-2 yil u yoqqa otib yuborib, keyin ko'radi-da anu. Xuddiki kopta qo'lida bo'lsa ko'rmaydi, lekin sen oldinroqqa tashlasa sakraydi-sakraydi, ko'ziga ko'rinadi kopta. O'shanga o'xshaydi-da. O'shanda bo'ladi, keyin menda vaqt bo'ladi. Hozir ham vaqting bor-ku desa. Shu vaqti borligini ham. Chatta hozir menga kerak. Vaqti borligini ham bilolmay qoladim odam. Chiqib mana shunaqa. Hozircha qadri yo'qda. Ha. Biza deganimiz ko'p odam. Men ham endi men ham izlanuvchi odamman-da, ya'ni men ham o'zi o'quvchiman. Har kuni nimadir qidiraman, o'rganaman, uni o'qiyman, buni ko'raman. Inson anu bo'ldim, o'qib bo'ldim, yetib keldim demas ekan, deya olmas ekan sababi ko'pda. Qancha o'rgansak, shuncha anu bunaqamiz borligini tushunamiz, bilmagan narsamiz borligini. Biza hozirda yashash degan tushuncha bor-da. Bu bir tomondan chalg'ituvchi tushunchaga o'xshaydi, bir tomondan jilvakor odamni o'ziga tortadigan tushunchaga o'xshaydi. Nima desa, mana hozir, hozir yasha. Undan nafs, shayton deymiz, yomonlik ma'nosida qanaqa foydalanadi? Mana hozir yasha, nima qilasan, keyinni boshqani, tipi u ma'noda. Uni to'g'ri bizga foydasi tegadigan tomoni nima? Hozir boyagi gapadi. Keyin mani vaqtim bo'ladi dedi. Yoki kelajak bilan miyasi band bo'ladi. Yoki o'tmishdagi o'tib ketgan qilgan ishlari bilan afsuslanib, energiyasi tushib, xafa bo'lib yurgan bo'ladi. Hozir darni moment, mash lahzada yashamaydi. Buni ko'p anaqada ham sotsialni roliklarda ham ko'rishgan. Masalan, mana hozir siz o'tiribsiz. Bu efirdan keyin nima qilasiz? Miyada o'sha ketadi, o'shan majlisi ketadi. Hozir o'tiribsiz, miyada majlis. Mana ertalab men turdim, uyg'onganimda ovqatlanayotgan bo'ladi miyam, ertalabki nonushtada bo'ladi uyg'onganimda. Nonushta paytida ishga ketayotgan bo'ladi, ishga ketayotganimda ishlar. Xullas, tushundingizmi? Bir qadam oldinga o'tib ketadi miya o'z-o'zidan. Hozir nima yeyapman? Sut ichyapman, kofe ichyapman yoki nimadir non yeyapman. Shuni ta'min tilim bilan sezib, mana hozir Ratatuy multfilmi bor-ku. Da. Yoki yana bir ikkita shunaqa zo'r kinolar bor, hozirda yashash ma'nosini. O'shunaqa yashashga qaytish kerak xullas.
tafakkurga vaqtimiz yo'q Ha. deb qisqa qilib Bu aytadigan bo'lsak, hozir nima ish qilyapmizu atrofda nima sodir bo'lyapti sekin. shunaqa yugurib o'tib ketadi odam, oldinga bir qadam ikki qadam oldinga o'tib oladi. Avazxon nimada latifasida bir oshiylik oyi deydiyu telefon o'ynab o'tirib. Hozir osh yedingku bolam, stol usti oilaviy ovqatlanishyapti, hamma telefon o'ynab o'tiribdi. Oysa qariydi, qariydi, ovqat yeyishdi, tamom yig'ishtirib oldi. Bir osh yesak bo'lardi deydi bolasi. Hozir yedingku deydi, osh qilgan bo'ladi. Ha, unda maza qilib bo'lmizdi deydi ham. Qaramang, o'tirmanglar, mana shu o'tirishda unda maza qilib bo'lmasin. O'sha latifaga o'xshaydi. O'sha ma'noda mana hozir Samandar ham yozibdilar. 16 soat uxlamaganliklarini zakaz strashniy bo'lsa majbur ekan, xullas. Shunaqa odam nimalagadir majbur bo'lib, boshqa bo'lib, bitta ko'z majbur bo'lmaydi. Shunaqa deb o'ylaydi, qilmasam bo'lmaydi deydi, keyin qilmasa bo'lmaydi. Aytayotgan ish bo'ladi. O'zi bu narsa hali nimaga o'zi hammamizda bu fikrlar, hamma endi hammada bir xil formula. Albatta oldinda nima ish qilishingizni oldindan plan qilib yurasiz. Plan qilib yurmasangiz birinchi bo'lib menimcha plan qilmaydigan odam bo'lmasa kerak. Agar qilmaydigan bo'lsa, menimcha skoreysa u bekorchiroq odam bo'ladi. Skoreysa yotadi. Nima qilsam bo'lar ekan deb turib. O'sha zahot o'yladi. Endi hozir nima qilsam bo'lar ekan. Atak hamma taraflama zayn bo'lgan odam qo'rquvda yashaydi. Ya'ni shuncha ishim boru, shuncha ishimga ulgurmasam-chi degan savol bo'ladi ichida. Ya'ni ko'p ishi bor va kelajakda nima sodir bo'lishini o'zi aniq bilmaganligi uchun shu qo'rquv sababli o'zi oldinda yurishga harakat qiladi. Ya'ni hali sodir bo'lmagan ishlardan oldinda bo'lib yurishni xohlaydi. Chtobi nimadir sodir bo'lsa-yu, bu oldindan plan, bu oldindan o'ylangan ish bo'ladi-yu va unga yuri решение topilgan bo'lishi kerak-da. Chiqib uni Bu taxminlari kelajakdan bo'yicha bo'lsa, taxmin qilib qo'ygan kelajakdan qo'rqish narsalari bo'lsa. orqali-da bu. Yosh. Kelajakdan qo'rqish orqali. Shunaqa shunaqa. Endi boya reja dediz, u rejalanadi. Boyagi bizani 1 soat 2 soat oldinga o'tib ketishimiz o'zi reja emasdi-yu aslida, siz aytgandek qo'rquv bo'ladi. Manimcha. Bu maniga bitta odam tushuntirib bergandi, bitta okeborlar qarz ma'nosida. Bittasidan qarz bo'ldi deydi. U hadeb sendan qarz so'raversa so'raversa, sen deydi siqilib tushkun bo'lib berolmayman deb, qarzni ishlab topishing uchun kerak bo'ladigan ishni ham qilolmaydigan darajaga tushib qolasan o'sha kayfiyatda dedi. Bu qachon berasan yo bugun berasanmi desa, endi o'sha bugun ish boshladim, xudo xohlasa natijasi bo'lsa qarzim bir qismini beraman deb boshlagan payti uch ketdi, anaqangi tushdi kayfiyating ham, unga ishga xohishing ham maza qilib zavq bilan qilmoqchi eding, tamom xomush bo'lib miyinda qarz turibdi katta bo'lib. O'shanda shu qarz bergan odamga etkin deydi. Nima deb desa, siz bilan muddatga gaplashuvdik, to'g'rimi? Ha, o'sha muddatgacha manga indamay turing, hozirman, o'sha muddatgacha ish qilyapman qarzni to'lash uchun. Siz gapirursiz gapirursiz, man ishlolmayapman. Sizni gaplaringiz manga mana shunaqa xalaqit qilyapti. To'g'ri, man qarzdorman, berishim kerak, lekin shunaqa vaziyatga tushib qolmayman desang deydi, u ham tushunadi deydi. Bo'pti deydi, o'shanda eslataman deb kutadi u ham o'sha kuni kunini deydi. Lekin o'sha paytgacha sen ham qilishing kerak deydi. Hozir bizani kun bo'yani shunaqa o'ylab olishimiz ham o'shanga o'xshaydi. Bu hali o'shanda o'ylaymiz, vaqti kelsa o'sha qarz 10 kundan keyin berish muddati keladimi, bo'ldi o'shangacha hozir mana bu ishlarni qilaylik, o'sha 10 kuni yes bilan gaplashamiz, yig'gan bo'lsak beramiz, yig'magan bo'lsak yana nimadir chora ko'ramiz tipa. O'shanda ha dedimda, bitta hozir ko'pchilikda mana qanaqadir nimadir chiqib qoladi ish bo'yicha, o'shani anaqasi g'ami bilan qolib ketadi, keyin bu yoqda boshqa ish ham qolib ketadi. Qizig'i g'am ham hal bo'lmaydida, hal bo'lsa-ku mayli. Yo, o'ylamasa ha, yana bitta odamni ushlab chalg'itdi degan narsa. Bo'ldi, buni o'ylamayman desa, o'ylaganing o'ylamaganing bilan qanaqa hal bo'ladi o'ylamasang? Sen o'ylamasang kim o'ylaydi?
Ketdi bu yog'i Ve yada. Kirib ketadi odam ichiga. odamlarni gapi ham o'ta ta'sir qiladi-da. Ya'ni o'zimizcha biz bu narsani qabul qilmaymiz deymiz, lekin podsознательно kiradi-da. Ayniqsa Ha, mana shunaqa. hammamiz o'zimiz biz nima deymiz? Nimadir kimdirga nimadir sodir bo'lsa-yu, aytamiz, nima shuni oldin o'ylamadingmi deymiz, to'g'rimi? Ha. Xuddi o'zi o'ylab xalq Shunaqa qilayotgandek. so'zlar bittada kiradi-da miyaga. Hali nima deydi? O'lamayotgan odamni bitta deb o'ldirib qo'yishdi bo'ladi-da. Keyin aytadiki, rostdan ham mana shuni oldindan o'ylab yotmabman ekanda, yoki o'tirmabmanda deymiz-da, keyin bo'ldi, уже ketdi, o'sha narsa endi kiradi-da. И aytganimizdek, bo'ldi, yuramiz bir kun ikki kun avval, чтобы o'sha gapni qaytib hech kimdan eshitmasligi uchun. Keyingi safarga. Da, bu tars aytishganday bo'ladi-da. Ha. Chiqib o'sha O'sha narsa ham katta ta'sir. ha, boya energiya masalasiga qaytaylik. Insondagi svobodna energiya degan odamda o'sha yaratuvchanlik kayfiyati deymizmi, bir hani yarat o'zbekchada so'z nima so'z bor, mashinga mos tushadigani bilmayman ham. Bu yaratuvchanlik degani bu nisbiy ma'no, tag'in tamomiy yaratish ma'nosida tushunib qolishmasin. Kashfiyot. Kashfiyot. Bu Yangi kashfiyot, teorilarni. bu kashf qilishdi. De. Yasash desa bo'ladi, yasaladi, bor narsani olib terib bunday yasab chiqasiz. O'zi asli bor edi, lekin o'zi yo'q edi. O da moshinaga o'xshashdi. Moshinani asli bor, temir, pemir, hamma moddasi bor, lekin moshinani o'zi yo'q, uni kimdir yig'sa bor bo'ladi. Mana shunaqa ma'noda tushunsa, manimcha to'g'ri bo'lsa kerak. Xullas, ana o'shanaqa holat uchun erkin energiya kerak odamga dedi, o'sha zapas energiya, erkin energiya, erkin bo'lishi kerak. O'sha hani kundalik sen ishlatadigan, unga bunga bunga ishlatadigan energiyadan tashqari bitta erkin ovqatdan olinadi desa, uni deydi dam olasan, o'zingga yoqadigan bir oddix deydi-yu, dam hordiq o'sha yerda paydo bo'ladi, to'planadi deydi. Yaxshi hordiq bo'lgan payt shunaqa energiya to'planadi deydi. Ha, endi ishlasam bo'ladi, mazza qilib dam oldim, ishtahalar ochilib ketadi. Xuddi anu rosa dalada ishlasangiz ishtahangiz ochilib ketadi, ovqatga nisbatan tana charchasa anu zo'r ovqatlanadi o'sha payt. Shu yerda bitta ustoz aytib bergan rivoyat esimga tushdi. Podshoni bolalari doim totli shirin zo'r ovqat yegandan, podshoni anaqasida saroyida shunaqa ovqatlar bilan kun o'tganda, o'sha ovqatlarni ta'miga anaqasi bo'lmay qolibdida, ishtahasi bo'lmay qolibdi. Mana degan ovqat olib kelsa ham ishtahasi bo'lmasmish, chora topish olmabdi. Nima qilamiz, nima qilamiz, nima qilamiz, tushundingiz? Bolalarni ishtahasi yo'q ish. Nega desa, umri davomida faqat lazzatli zo'r taom yegan, ular normasiga aylangan, undan ham lazzatligini hech kim qilib berolmaydi baribir. Endi odam endi eng zo'r pishirgani shu yergacha yetib keldi. Eng zo'ri saroyda. Endi qishloqda hech kim zo'r ovqat qilmaydi-yu baribir. Hech qayerda yo'q mahsulot ham o'sha xullas. Nima qilamiz, nima qilamiz deb ish qilib, kimdir bir dehqonni oldiga olib boradi, mana ja avliyo odam, anaqa odam yordam berar. Bolalar borishadi, uka deydi. U dehqon bo'ladi deydi. Nimadir bo'ladi, yo gaplashadi, o'tirishadi, yurishadi o'sha yerda. To'ta bolalar bilan qarashib yuboringlar deb, xullas tegirmonda nimadir ish qildiradi. Xullas rivoyatni ma'nosi shundaki, o'sha bolalarni rost ishlatadi, ya'ni dehqon amak, chol deymizmi? Bu bolalarni o'ziga bildirmasdan shahzodalarni hech kim ishlatolmaydi-yu. Endi u bir hakim odam bo'ladi-da, shunaqa yo'lini topadiki, ani bolalar o'zi xohlab ishlaydi. Qarashib yuboradimi, boshqa qiladimi? Xullas rosa charchaydi-da. Shunaqa charchab, shunaqa qorni ochib ketadi. Oddiy o'sha uyda o'shalar o'zini uyda yeydigan ovqatni topib kelsa, bunaqa shirin ovqatni birinchi marta yeyishim deb oladida ular. Bo'ldi, tuzalding. Tipa masala shunda-da, yani. Demoqchi bo'lgan bo'yagan erkin energiya shunaqa-da. Odamga yangi ish, yangi bir faoliyat uchun, ish uchun shunaqa energiya kerak. O'sha energiyani ajratib yurishimiz kerak o'zimizga o'zimiz. Ochig'i. Bu birinchidan o'zim hozir reja. birinchidan hozir o'zimizni kundalik energiyamizni sarhisob qilishimiz kerak. Bu birinchi masala.
kundalik ertalab uyg'onganimizda xudoga shukur tanamiz yaxshi tiklanadi, hammasi joyida, sveji bo'lib aqlimiz joyida uyg'onamiz, ish boshlaymiz. O'shani kunni oxirigacha bizni parcha parcha qilib tashlagan pitsani xato bo'lib tashlasangiz qanaqa xunuk ko'rinadi. Shu vaqtimiz shunaqa chopib tashlaymizda. Hech kim to'ymaydi u bo'lagiga keyin. Birinchidan uni to'g'irlash kerak, ikkinchidan boyagi qo'shimcha energiyani anaqa qilishimiz kerak, biz chiqarishimiz kerak. Dam olish kerak, dam olish. Men ot mindim bugun, bu kecha, dushanba kuni. Dushanba kuni kecha. Ot, bolaligimda ot minganman, qo'shnimizning oti bo'lardi, o'shanda bir yiqilib tushib, shu bo'yi otga nisbatan ham bo'lmagan, o'z ishqibozchiligi bo'lmagan, yiqilganim uchun. Kecha oilaviy bir aylanib, shahardan tashqariga chiqib, o't o'lanlar deydi-yu, ot. Bunaqa qilib yurishgan ekan, bir ot minib, qani minib ko'ray hozir deb. O'zim ko'zim nega vaqtliroq shu ishni qilmaganman. Va shunaqa kelyapti-da endi. To'ppa to'g'ri fikr. Xullas, mana shunaqa narsalardan sizda anaqa paydo bo'ladi, zavq paydo bo'ladi. Boyagi o'zingizni yomkis batareyangiz bor-ku, energiya ushlab turadigan shaxsiy batareya. Undan tashqari qo'shimcha zapas kichkina batareyacha paydo bo'ladi. Mana asosiy batareyangiz kundalik ishlaringizga, ro'zg'oringizga, atnashenglarga, munosabatlarga ketsa, anonisi u ijodiy sizni o'stiradigan, investitsiya qiladigan energiyangiz bo'ladi. Bizda hozir o'stiradigan investitsiya degur, ani yomkistimizni o'zi chala bo'lyapti. Gap shunda. Problema shunda. Nega desa, tartib yo'q, reja yo'q. Men maktabni eslaganim nimaga o'tgan safar maktabda kundalik tutardik, mana shunaqa mana shunaqa deb. Biz maktabni ta'lim tizimidan hozirgi kunda qoniqmaymiz. O'ziga yarasha bunga sabablar bor. Lekin aynan mana shu haftalik darslar jadvali judayam kuchli anaqa ekan. U nafaqat maktabda, boshqa joyda bo'lsa ham. 11 yil ichida judayam ko'p predmetlarni o'rganamizda. Juda ko'p. Birinchi sinfda 11 sinfga tasavvur qiling, butun boshli matematikadan tashqari nechta fanni o'rganib. Agar sizga 11 yil vaqt bersa, siz o'zingiz buni o'rgana olmaysiz. Ishonmang, men shunaqa deb o'ylaymanda. U yerda nimaga o'rganadi? Tartib kuchlidi. Har mana haftada 2 kun matematika nechidir soat aniq bo'ladi, tamom. Undan qochib keta olmaysiz. Keyingi hafta yana shu bo'ladi. Nima desa, o'sha zanjir. Zanjir uzilib qolmaydi-da. Ketma-ket kichkina kichkina halqasi, lekin juda uzun ketadi. Shu takrorlanavergandan hani yotib yegan tog' yeydi deydi-yu, shuna qilib doim qilingan qilingan kichkina kichkina qadamlar juda ham katta объемдагы, hajmdagi materiallarni o'qib, o'zlashtirib o'shani davom ettirish kerak deb o'ylaymanda o'zimga o'zim. Sistema ma'nosida katta odamlar ham. Mana hozir ertalab xuddi o'sha kundaligiga o'xshab o'zim rejalarimni yozib olishim kerak. U yerda ham shunaqa matematika 2 soat bo'ladi, tamam. 2 soatda nima o'rganish mumkin? Mana shuncha narsa o'rganiladi. Bo'ldi, boshqa narsa o'rganilmaydi. Yopiladi daftar, bo'ldi. 3 kundan keyin yana boshqa mavzuga qaytamiz. Mana bunaqa narsada odamni miyasida ajoyib xususiyat bor ekanki, ma'lumot yopiladi-ku. Ma'lumot mana serial bor, serial. Serialga nega odamlar qiziqadi desa, miyasida serialni tugamasligi, tugamaganligi, serialni tugamaganligi miyada o'sha faylni bo'ldi, tugadi, yopib orqaga o'tib, unaqa qilmas ekan-da. Mana bir marta kino ko'rsam, bo'ldi, yakunlandi. Oxirida yoki yaxshi tugadi, yoki yomon tugadi, muhimi yakunlandi, tamom. 3 kundan keyin men u kinoni eslamoqchi bo'lsam, urinishim kerak. Stolim ustida ochiq korobka bo'lmaydi, stolim ustida yopilgan, ipla boylangan, bantik taqilgan, arxivga qo'yib qo'yilgan korobka bor. Uni eslash uchun ochishim kerak. Serialda u narsa bo'lmaydi deydi. Doim ochiq turadi deydi. To yopilmaguncha ochiq turadi deydi. Leksiyasida 2-3 ta mavzuni baribir olib ketadi-da. O'zidan-o'zi tish haqida gapirib qoladi-da, stomatologga borganda tish og'riganda, uni oxirigacha yetmasdan bu yoqqa o'tib ketadi, kitob o'qiyotganini aytib beradi. Qizig'i o'sha
shunaqa taktikadagi leksiya eshituvchini esida ko'proq qoladi deydi. Nega desam bitta chanab yutib olmaydi, eslab o'tiradi. Boy tishini yutdi, nima bo'ldi o'sha deb o'tiradi, eslab deydi. Tushundingizmi? Keyin uni ham yana aytadi, oxiriga olib bormaydi. Keyin bu mavzuga o'tadi. Voy, hozir chuchvaralar haqida gapirayotdi, nimaga kinadi deydi. Bo'lmasa bu hali tish haqida gapirayotgan. Xullas, mana shunaqa. Maktab programmasida ham shu narsa bor-da. Shunga o'xshab, bo'ldi, tugatdim, yopib tashlab qo'yish bo'lmaydi. O'shanga o'xshab ishlarimizni qilsak deymanda. Bu sistemani nimasi menga yoqmaydi? Hammaga baravar bir xilda. Bolalar bir xil emasda, lekin. Ha, yo'q, u ma'noda shunaqa. Eng qiziqtirgan narsa, mana hammaga ma'lum, oldingi ulamolar hamma ilmda nima, ya'ni oldida yurgan-a, hamma ilmda. Oddiy misol, Hazrat qaysidir kitobida, ya'ni Hazrat ali kirishda barcha nimalardan u nima deydi, kirishda ancha uzoq qiladi-yu, o'shanda Hazrat Ibn Sinoda hayotini keltirgan ekanda, o'shanda yozgan, hozir 11 yoshmi 10 yoshda уже matematikani tugatganda, matematikani tugatgan, meditsina 12 yoshgacha tugatgan. Endi qarang, u vaqtda bizga o'sha manaqa sistematichni nimalar bo'lmagan, maktab bo'lmagan, ya'ni bir kunda tam 4 xil 6 xil fan o'tadigan. Ular bitta kirdimi, oxirigacha kirib yetkazib, bo'lsa aytganda kitobni bitta yopib turib boshqa kitobga o'tganda. Shunaqa shunaqa. Eng qizig'i o'sha yerda aytyapti. Masalan, eng oson fan meditsinalik uchun men o'sha mana suhullandim. Qanaqa qilib 12 yoshgacha 13 yoshli bola shu meditsina tugatib borib, eng osonligini u yetib bordi. Demak, u boshqa fanlarni ham uchun hammasini tugatib bo'ldi. Men aytmoqchi bo'lganim, demak, bizda katta minus bor-da. Bu 6 fan, 5 fan qilishimizda o'ta katta minus bor. Demak, u o'zimiz ulamolarimiz o'shalar. O'zini hayotini ochib qarasak, o'sha 12 yosh, 13 yoshda uchun bo'ldi, ham Qur'ondan ham boshqa fanlardan ham. Shunaqa. Hozir men o'sha narsa endi menda bu narsaga nisbatan faktorlar rol o'ynaydi degan qarash bor. Birinchidan, u vaqtdagi ilmni miqyos ko'lami, masalan meditsinaning ko'lami hozirgi meditsinaning ko'lamidan farqi katta bo'lgan. Savol qiling. Hali hozirgichalik chuqurlashmaganda. Material, misol uchun 4 ta kitob o'qisangiz, уже siz olimsiz. Xuddi endi 4 ta kitob mastur, 4 ta ko'pdir, men bilmayman. Hozirgi bilan solishtirganda bu ham soni kam. Keyin shaxsi o'zi, ya'ni o'sha davrdagi bolani ertalab turib kechqurungacha kundalik qiladigan ishini anaqasi. Hozirgi bolalar bilan zamondagi hozir zamonni ta'sir deymiz, ana atrofdagi gadjetlar boshqalar ko'p mashin faktorlar bor-da. U darajada bo'lmasligi. Endi hammaga bir xil fan ma'nosi, men bu yerda unga umuman anaqa emasman, nima edi? Hammaga bir xil fan tarafdor emasman. Men mani uyqum kam bo'lgan, o'shanga esni otib. Osh. Anaqasi tartibi, vaqti bor-ku vaqt. O'sha ma'noda. Mana sizga nima yoqimli? O'shani shunaqa bo'laklarga bo'lib joylab chiqingki, hozir tez ko'p degan g'oyani olib tashlash kerak-da. Kam bo'lsin, davomiy bo'lsin, tamom. Kam bo'lsin, davomiy bo'lsin. Tugamasin o'sha yerda, ketursin, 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 ketursin. O'zi hayron qolasiz, qancha narsa qilib. Hozir mana boy siz bilan kelishda oldim, 11-chi son ekan deb. Masalan, 11-ta. Agar 1 soatdan hisoblasak, 11 soatlik gapimiz yig'ilganda, 2 soat bo'lgan bo'lsa, 22 soatlik bo'lgan. 1 sutka deya gapirib. Masalan, qarang, 1 sutka o'tirib gaplashganmiz. Lekin kishi bilmas, mash vaqt o'tib, o'shunaqa ma'noda tuzib olish kerak. Kitobni o'qish kerak. Anaqani kitob bor, Brian Tracy bor bilsangiz, Brian Tracy'ni.
Qaysi kitob edidir? Oxirigacha o'qib olmaganman, olib. O'sha yerda Kaksiyas Slana degan anaqasi bor, bo'limi bor. Filni qanaqa biyimiz degan. Fil qanaqa biydi? Tushuntirgan, filni bo'laklarga bo'lib yeymiz. Endi bu mashhur anaqa bo'lib ketdi texnika. Katta ishlarni bo'laklarga bo'lib qilish, boshqa qilish. Bu o'zi oddiy anaqada. Mana shu hozir bitta narsa eslataman. Institutda o'qigan paytimizda pul bilan yopish shunaqa oddiy anaqa bo'lganda. Institutga kirgan vaqtimda. Nima desa bo'ladi u? Mana tasavvur qiling. Biz ideal sharoitda olsak, pulga yopaman desa, bu bizani g'ashimiz nima deganing bu deb seskanib, shunaqasi ham bo'ladi deb hazm qila olmaymizda, to'g'rimi? Ideal holatda olsak, o'qishga kirgan odam qanaqa pul bilan yopadi? Endi shu darajaga yetib keldiki, men pulsiz yopaman, o'zim o'qib yopaman desa, hamma seskanyaptida. Qanaqa shunaqasi ham bo'larkan? Pulsiz ham yoparmiz, kim? Yo'q, unaqa o'qituvchi yo'q, olani hammasi qo'yib bermaydi bu hoy. Tipa o'sha anaqaga yetib kelgan bo'lgan ekanmiz man institutga kirgan paytimda. Endi hozir bilmayman. Hozir ham shu. O'shanda man shunaqa miyamda obraz paydo bo'lgan. Tasavvur qiling, man kelaman. Hozir ko'rsatib beray shuni. Va kelib o'tiraman, oddiy o'tiraman. Oddiy. Stulga o'tiraman, stul, kreslo. Endi kichkina xayolan tasavvur qilib ko'ramiz. Xayolan shunaqa bir jamiyat, o'tdi yoshlari shunaqa bir zamonaviylashib ketdiki, mana mana shu oddiy o'tirish ularga uncha qiziq bo'lmay qoldi. Kimdir keldi-da, ha deb chapak chalib bundoq o'tirdi. Unga uni o'tirish hammaga qiziq ko'rindi. Keyin boshqalar ham chapak chalib o'tirishni boshladi. Keyin bittasi keldi-da, oyog'ini yechib qo'yib, bitta sakrab ustiga chiqib, keyin o'tirdi. Uniki undan zo'r chiqdi, keyin unga o'tishdi. Tushunyapsiz? Shu darajaga keldiki, oxiri odamlar salto otib o'tiradigan bo'ldi-da. Norma bu, tasavvur qil, norma. Hamma shuni norma deb qabul qilyapti. Boshida salto otib o'tirsa, hamma ajablanuvdi. Nima qilasan bunaqa qilib? Oddiy o'tirsang bo'ladi-yu desa, endi shu qiziq deb. Endi teskarisi. Hamma salto otib o'tirishni o'rgangan. O'sha paytda tas keldi, shunchaki bitta oddiygina o'tirdi. Gap shundaki, u avlod oddiy o'tirishni izdan chiqarib ko'rmagan. Tushundingiz, avlodlar almashgan. O'sha stulga o'tirish, mana shu salto otish orqali bo'ladi deb hamma o'ziga shuni norma deb ko'rib katta bo'lganda, tas kelib prosimda o'tiruvdi, ular miyasi portlab ketdi. Shunaqa qilsa ham bo'ladimi degan. O'zi shunaqa qilinadi desa, ular hayron. Yo'q, unaqa emas. Biz unaqa bilmaymiz. Biz kelganimizda shunaqa edi. Bizdan oldin ham shunaqa bo'lgan. Mana shu biz institutdagi o'sha pul masalasi, men shunga o'xshatganman-da. Tas keldi, pulsiz o'zi o'qib, topshirib, yopib, o'qituvchi ham qo'yib berdi bahosini. Boshqa mana shunaqa deb tasavvur qilyapti-da. O'zimiz murakkablashtirib olamiz demoqchiman-da ko'p narsani. O'zi aslida oddiylik bilan o'sha oddiy oddiy rejalar, oddiy tartib juda ham oddiy. Biz o'sha o'shanga nimadir qo'shsak-da, bitta arava sotib olsak, bitta ish arabasi, eshagi bor, aravasi bor, tamom emasda, o'sha kimdir yaltiroq nimadir qoqish kerak, o'sha yaltirab boshqacha bo'lib turish kerak. Mashina olsa undan nimadir qo'yish kerak, u yana ham yaxshi ko'rinish kerak. Mana shunaqa murakkablashtirib qiynab tashlaymizda. Biz ishlarga ham shunaqa yondashamiz, gap shunda. Qilayotgan ishimiz, biznesimiz, kasbimiz. Oddiy mundoq yangi narsani xohlaymizda. Bilmadim nima. Shu budjet oshib ketsa, bo'rtib ketsa, keyin problema boshlanadi. Keyin o'sha problemani hal qilish uchun yana o'zi ovora bo'lib yuradi. O'zi problema paydo qiladi-yu joyda, keyin xursand ham bo'ladi, problemani yechsa xursand ham bo'ladi. Yechdim, zo'r bo'ldi. O'zi yo'q edi kulsa, yo'q, men yechdim, zo'r. Qizig'i o'sha problema hal qilgan ekan, haligi birinchi usul yaxshiligini keyin biladi. Ha.
Keyki yana xuddi o'sha ishni qiladi-da, keyin qizig'i. O'shanga oddiy bo'lishi kerak. Oddiy samara bergan, beradigan. Mana bizani ota bobolarimiz, bizadan oldingi avlodlar bizani o'shanga chaqirgan, doim o'ylab qarasak. Hey, sizlarniki zerikarli, sizlarniki oddiycha oddiy, bunaqa ham bo'ladi, sal qiziqroq bo'lishi kerak edi. Keyingi avlod mana shunaqa fikr bilan chiqib ko'rar ekan deymiz. Sizlarniki zerikarli, eskicha u, eskilardan qolgan ishlar. Uncha qiziq emas. O'zi o'sha yoshga yetgandan keyin tushunadi, eng qizig'i o'sha bo'lganda o'shanda tushunadi. Hozir уже не мода деп қоямыз. Ha. Siz tushunmaysizlar, bu sizlar paytda unaqalar yo'q edi, bu endi paydo bo'ldi. Uyqu kelyaptimi? Yomonidan kelyapti. O'sha uyquni yana bitta narsa yaxshi tomoni, odam degani kreativnost bor-ku. Kreativnost. O'zi kreativnost degani ham yaratishda, yaratuvchanlik deganida o'zi. Create, Create создать. so'zidan-da. Hozir Kashf shunaqa nima qiluvchilik bo'lyapti. desak, o'shani oshiradi xullas. Men hozir shunaqa etap bo'lyapti. Ya'ni men hozir ham o'rganish, ham ish jarayonida bo'lganim uchun, ya'ni menga bitta obyekt berildi, shuni dizayn qilib o'zingcha bir nima tuzib ko'rchi deyaptida. I idea ketdida, ishlayapti. Pinterestga kirsangiz ham o'zi ashincha idea. Shu darajada idea ko'p, qaysi birini asoschi, ya'ni buni amalda tatbiq qilishga vaqti yo'q, yoki miya bitta narsaga to'xtalolmayapti. Shunaqa, shunaqa. Ya'ni o'sha protsessni o'zi miyamni charchatib qo'yaptida. Ya'ni bitta fokusga qarata Siz yaxshi narsaga yo'liqibsiz hozir. Yaxshi savol topdingiz. Men javob topganman o'zimga. Vizualizatorlar dizayn qilmoqchi bo'lsa, birinchi bo'lib yeydigan joyi shot bo'ladi. Qo'pol qilib aytganda, nimaga desa, u dizayn qilmagan, u dizayn boshqa narsa, vizualizatsiya boshqa narsa deyman, değil mi? Dizayn qilish uchun dizayner bo'lish kerak. Dizaynerni o'qiydigan kitoblari u tom. Rostmana bir dizayner bo'laman desa, rang masalan, rangga doir kitob o'zi qancha? Rang, yorug'lik, o'sha kompozitsiyani ichidagi atamalar, ranglarning tarixi bor. Dizaynni turlari bor, yo'nalishlari bor, bu maktablari, tarix, xullas ketdi. Olam olam. Siz aytgan ikkinchi narsa miyaga, o'tgan safar ham dedim, miyaga aniq konkret zadacha qo'ysangiz tez hal qilib beradi. Chegaralash kerak. Man bolalarga aytardim, shogirdlarga vizualizatsiya qilmoqchi bo'lishi boshlagan, o'qigan bolalarga Pinterest kirasan, hamma narsaga chegara qo'yardim, hamma narsaga. Negaki mantiqqa moslamasak biz ish qilolmaymiz. Biz ishlarni hammasini mantiqiy chegaralab olishimiz kerak. Ijodiy bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, tamom. Xo'p, nima desa, mana qarasan, kuxniya qilmoqchisan, ha? Kuxniya. Kuxniya qilmoqchiligimiz bizga yo'nalishni aniqlab olishimizga yordam beradi. Biz nima qilamizni o'ylab o'tirmayapmiz. Ammom qilamizmi, mehmonxona qilamizmi? Kuxniya bo'ldi, tamom. Mehmonxona haqida o'ylamaymiz. Miya yengil tortdim, ha, yengil tortdi. Qanaqa yo'nalishda qilamiz kuxniyani? Stil qanaqa bo'ladi? Klassikami? Modernmi? Zamonaviy stilmi? Klassika qilamiz. Ana bo'ldi. Modern haqida hamma rasmlar ketdi, o'chib ketdi. Tushundingiz? Anaqa kamayyapti. Birinchi ma'muncha rasmida ichida faqat kuxniyalar qoldi. Endi uning ichida faqat klassika qoldi. Endi klassikani qaysi anaqasini olamiz? Diapazonini. Yuqori, hashamatdor, anu jimjimador, bashang anaqasi formasinimi yoki yengil takoy zamonaviy formasinimi? Yengilni olamizda yana yarmi ketdi. Uning ichidan tanlash oson. Yo'nalish aniq. Endi nima qilamiz desa aytaman. Endi bizani kuknyamizda nima bor? Bitta xalazyonlik, bitta
unaqa umumiyatlik bor. Misol uchun-da. O'sha nima anaqalarimiz bor? O'shani yozsang, yana ham aniq bo'ladi. I shu yozilgan spiskada bor jihozlar ko'rsatilgan. Interyer, ideya, rasmlarini o'zingga eng yoqqan 10 tasini tanlagin deyman. U yerda minglagan-ku. Endi qiziq narsa nima bilasizmi? 10 tasini tanlagin desam, u nima qiladi? U 3 kun tanlashi mumkin 10 tasini. Endi men uni vaqtiga ham chegara qo'yaman. 1 soat vaqt deyman. 1 soat ichida 10 ta eng zo'rini tanlab olgin deyman. Vaqting yetmasa, o'ylab o'tirma, hozir yana 1 soat vaqt bo'lganda men bundan ham zo'rini topardim, o'tirma, unaqa gap kerak emas. 1 soat ichida eng zo'r 10 ta. 1 soatdan keyin kelaman, tanlab qo'ygan bo'ladi 10 ta. O, yaxshi 10 ta zo'r tanlash. Endi qarada, va shunchidan 5 tasini olib qolamiz deyman. 10 tadan 5 ta qoladi. Orada 10 tadan 5 ta ko'rinar, slabiylar shunda chiqib ketadi o'yindan. Mana senga 5 ta tayyor rasm deyman. Shu rasmni elementlardan sen yangi o'zingga ko'hna chizasan deyman. U ham xursand. Nari borsa 2 soatda butun boshlanaga hal bo'ldi. O'sha yerda ham odamga vasvasa keladiki, hozir qilsam men ko'chirib olgan bo'lib qolaman deydi. Meni xuddi shu bo'ldi. Birovni narsasini ko'chirib olgan bo'lib qolaman. Bu birinchi qarash. Ikkinchisi, bulardan ko'ra anitta bitta zo'rini ko'rdim deydi. Bu ikkinchi anaqa aldash uni. Uchinchisi, hozir bundan yig'gan, bundan qilganim bilan qanaqa chiqarkan? Yaxshi chiqarmikan? Tushunasiz, yana ketadi mana o'rmalashib. O'sha payt hammasi chopiladi. Mana shu 5 tadan nima qilsam ham shuni bitiraman. Qancha vaqtida? 1 kunmi, 2 kunmi? Qancha vaqt ketadi? 1 kun, unga ham vaqt belgilash kerak. 1 kunda tugatishim kerak. Endi 1 kun emas, 2 kunda tugatganimda detallarni yaxshiroq ishlagan bo'lardim. Ranglarni ustida ko'proq ketaveradi. Shuning uchun boshida men aytaman, boshida menga tugallanganlik rezultati muhim derdi. Ishi ijodiy bahosi emas. Ishi texnik bahosi menga muhim derdim boshida. Sen buni ijodkor sifatida juda ham yorqin ranglar, juda ham o'zingni talantingni ko'rsatib yo unisi muhim emas. Birinchi menga tugash kerak. Ertaga klient kelganda unga qishiq bo'lsa ham bitta kuchni ko'rsatishim kerak. Sen idealni chizgan, lekin tugamagan kuchni emas. Xatosi bor-u, kamchil, lekin tugagan. U nima qilding desa, mana mana bu variant chizib qo'ydik desa, undoq qarab, yaxshi bekor o'tirmadi, haqiqatda chizibdi. Mana bu sal mana qovib qopsa, uni bilamiz o'zimiz ham. Hozir shuni ustida o'ylaymiz desa, ha. Ish bo'lganda xato bo'ladi. Tipa gap shundagi tugash kerak boshida. Eng birinchi ishlar. O'sha siz 5 ta rasmdan bitta ish chiqarsangiz, uni ko'chirib olgan bo'lasizmi? O'sh ichida xatosi bo'ladimi? Muhimi tugagan bo'lsa, to'rtta devori bor, patolog poli bor, oynasi bor, yorug'lik tushyapti, ichida texnikalar turibdi, gullar, pollar, materiallar berilgan. Sifatsiz bo'lsa ham berilgan, to'y yog'ochligi bilinmoqda. O'sha tugallangan ish muhim. Bola o'zida bitta ishni noldan boshlab oxirgacha tugatish ko'nikmasini birinchi paydo qilish kerak. Bizda nima qilishadi? Tugatish emas, ideal qilish ko'nikmasini. U mumkin emas, gap shunda, uni bilmaydi. Qaysi ma'noda mumkin emas, hech kim ruxsat bermagani uchun emas. Prosto ideal qiladigan odamni o'zi yo'q. Hozir bitta dizayner chiqib, men shunaqa dizayn qildim, ideal qildim, deyolmaydi. Demaydi ham aqlli odam, demaydi odatda. Nega desa, u ideal bo'lish uchun o'ta hech kim yashamasligi kerak. Tamam. To'g'ri. Mana siz siz o'zingiz uchun qulay bo'lgan komfort joy men uchun qulay bo'lmasligi mumkin. Gap shunda. Ideal bo'lish uchun ikkalamizga ham komfort bo'lishi kerak-da. Misol uchun sizga komfort, menga komfort emas degan bu xato degani emas, gap shunda. Dizayn birinchidan
klient uchun qilinadi, klient bilan ishlanadi. Ya'ni o'sha klientni o'zi uchun xos qilinadi, u omma uchun, jamoat uchun, hamma uchun qilinmaydi. Bu masjid tahoratxonasi emas, 100 ta odam kelsa 100 tasiga qulay bo'lish kerak degan shart qo'yiladigan. O 7 yashar boladan 70 yashar cholgacha qulay bo'ladigan sharoit bo'l, unaqa narsa emas. U aynan bitta odam uchun. Agar общественный joyli bo'lsa ham, u yerda guruhlarga ajratiladi. Guruhlarga, ya'ni bu общественный jamoat binosida qanaqa общественный jamoat bo'ladi? Qanaqa jamoat? Sportchilarmi? Siyosatchilarmi? Ovqatlanish uchun keladiganlarmi? O'shanga moslanadi. Da. Tematikasi. Xullas, bu yerda mana shunaqa qarashlar bor-da. O'tirib, shuni mantiqan o'ylasa, tez bitadi ish. Agar miyaga qo'yib berib, ham chegaralarni olib tashlasa, yuraveradi u. Bosh qatta, oxiri qatta, 2 kun o'tadi, ish yo'q, hech narsa yo'q. Lekin men aytgan taktikada hali hammasini aytib o'tmadim. Bu yana bu ish jarayonida kelib chiqadigan joylar bo'ladi, o'sha yerda hal qilinadi. Agar shunaqa taktikada yondashilsa, siz 4-5 kun ichida qatiyab 2 ta variant qilib qo'yasiz-da. Qizig'i o'sha variant qilib bitir renderni olib qo'lingizga olganingizdan keyin siz o'sganingizni tushunasiz, gap shunda. O'sha ko'chirgan ishingiz bo'lsa ham, u trendda vizual ish chiqmagan bo'lsa ham, sifati u darajada yuqori bo'lmasa ham, siz o'sgan bo'lasiz. Nega desa, kecha bu ishni umuman qila olmagan Asadbek bor edi, bugun ikkita variant qilgan Asadbek bor. Qaysi bir ustun? Ikkita variant qilgan ustun. Ano ideal qidirib yurgan Asadbek hali ham yuribdi orqada idealni qidirib. U hech narsa qilmadi. Bunaqa ideal qidiradigan kadr hech kimga kerak emas. Barcha meni fikrlarimni hozir shunday nima qilib berdingiz. Bu yo'q, men boshimdan o'tgan o'zim ham. Qanaqa qilaman, nima qilaman, nimaga bunaqa bo'ldi? Kim buni u ijodiy desa yuraveradi odam. И шуны яхшы успешный кып бажарыватканлар күзәткәнмен мен. Оша дизайнер өзем ортакларым, башка устазлар күзәткәнмен. Ул нима техника куллаватты? Адам ул өзе әйтеп бере алмаслыгы мөмкин. Бу кызганганлыктан эмас, шунчаки табий рәвештә ул шунакы формулада эшләйди. 2-3 тан алады, ошанда элементларны алады, ягъ-ягъ тахлил тамам. Уларда хаҗалатчылык юк, анундан көчердем, мамдан көчердем. У фер нима зур чыкты? Мен хакыкат зур чыкты тамам. Proyektni o'zi zo'r chiqqanligi o'zi muhim. Hmm? Proyektni o'zi zo'r chiqqanligi muhim, ya'ni kimdan ko'chirganligi muhim emas. Ha, shunaqa, shunaqa. Proyektni o'zi zo'r chiqqan, zo'r vizualizatsiya bo'lganligi. Da. To'g'ri. Meni hozir именно shu holatda bo'layapti, ya'ni bundan ko'chirib qo'ydim, undan ko'chirib qo'ydim. I menga hozir stressli moment aytayapti, nima bo'layapti? Aha. Biroq masalan kelib turib o'zingizni ijodingiz bu, to'g'rimi? Или там bitta proyekt bo'yicha 3-ta, 4-ta даже odam ishlayotgan bo'lsa, sizni fikringiz, siz o'zingiz yaratgansiz-u, no, haligi nima deydi, sizni kelib turib turib, sizni g'oyangiz yo'q, bunga to'g'ri kelmaydi-yu, ma'lumotlarni qilsang, shu to'g'ri keladi. Hozir mana shu narsa hozir klientga kerak bo'ladi, seni mana bu o'ylab topgan g'oyangdan ko'ra degan narsa o'ta katta stress bo'lar ekan. Ya'ni voy men ijod bilan zo'r qiluvdim, menga zo'r yoquvdi. Endi bu yerda senga yoqish kerak emas, bu yerda hozir klientga yoqish kerak degan fikrda kirgizib olish biroz qiyin bo'lyapti. Ha, boshida shunaqa bo'ladi. Endi mana dizayn ma'nosida tematika bor narsa, misol uchun klassikani ichidagi elementlarni boshqa joyda qo'llashlik bu professionalizm sifatida xato hisoblanadi. Agar kimdir sizga o'zi o'sha dizayner mana shu narsalarni yaxshi razberatsiya qiladi, yaxshi tushunadi, Malibu rulli iltimos jentriga qo'yma desa, zo'r mutaxassis kelib mashinada tasavvurli Ferrari'ni dizayneri aytyapti, ukam iltimos Malibu'ni rulini barini qo'ymagin jentriga, u Ferrari chizgan odamda, u dizayner. Tushunasizda uni qo'ymagin desa, lekin klientga yoqadi deb ustalar qo'yib berursa, u yerda san'at o'ladi-da, gap shunda. Mana hozir sizga kelib shunaqa darajadagi mutaxassis etsa, siz uni eshitasiz, sababi u o'zini ishini gapiryapti.
nima deydi, u haqli narsani gapiryapti, uni ma'naviy haqqi bor bunga, sababi u dizayner, o'sha ana biladi uni nima tushadi nima tushmaydi. U yerda siz o'qishingiz kerak bo'ladi ko'proq. Uni darajasini tushunish uchun o'tirib o'qishingiz kerak. Men ko'zimga yoqdi, zo'r bo'ldi. Qaytanga anaqa unaqa deyilmaydi. U yerda boshqa narsa. Lekin hozirgi tendensiya shunaqaki, men jentriga Malibu zo'r ketadi. Nima deysan? Usta demaymiz endi. Ustalarni yomonlash bo'lib qoladi. Gap shunchaki hozirgi mana remont qilinadigan uylarda boshqalarda mana shunaqa mashinaga o'xshash tendensiya bor endi. Bu har doim menimcha bo'lgan. Klientga misol uchun arka yoqadi. Lekin u sizdan high-tech so'ragan. Modern so'ragan. Zamonaviy usul so'ragan, lekin arka qilmoqchi. Arka bu milliy klassik element unsur hisoblanadi, detal hisoblanadi. Uni zamonaviylashtirishni men xohlamayman ochiq. U do'ppini olasiz, oldin tikilgan Toshkent qalampir muncha do'ppisiga yana nimalardir qilib zamonaviylashtirishga o'xshaydi. Nima keragi bor? Boshqa do'pp tik tomon, boshqatdan noldan. Uni qo'y, tinch qo'y. Bilmadim, velosipedni yangitdan ixtiro qilish. Xullas, bu borada men umuman boshqacha anaqada qarayman, fikrim boshqa. Gap shundaki, siz agar dizayner bilan ishlayotgan bo'lsangiz, uni eshitasiz. Sababi siz dizayner emassiz. Mana konsepsiya ma'nosida, ideyani yechimi ma'nosida ranglar va uni eshitasiz. Undan eshitib, uni aytganini qilib siz o'rganishni boshlaysiz. Tushunishni boshlaysiz, ichiga kirib borasiz. Lekin endi klient mashinani so'rayapti, mashinani qilib berishimiz kerak, bilmadim. Men shundan charchaganman-da, shuning uchun ham qilmayman, dizayn boshqa. Klientlar mana bitta oddiy misol, nima qiladi klient? Mana chet elga chiqadi, qaysidir mehmonxonaga borsa chiroyli kamin ko'radi, katta holda kamin ko'radi. Ha, deydi, zalimda bitta mashinaqa kamin bo'lsa deydi. Keyin boshqa bitta kvartira arendaga olishadi, boshqa joyga sayohatga borganda u yerda lyustrasi yoqib qoladi. Ha, deydi, zalimga mana shu lyustrani qo'ysam, ko'rasiz, u zalda ikkita narsa bor. Bitta lyustra bo'ldi, bitta kamin bo'ldi. Keyin xo'sh, qayerdadir texnika do'konda yo boshqa joyga boradi, televizor nimadir ko'radi, va mashina bo'lsa. Tushunasizmi? Bu nima degan? Men o'ylashimcha u butun boshli mehmonxonada, eng zo'r mehmonxonalardan bittasi, 5 yulduzmi, 4 yulduzmi, holida atigi bir dona kaminga ko'zi tushdi-da. Dizaynda qoida bor-da. Mana bitta xonada 10 ta anu lideriyushi deydi, o'ziga qaratadigan aksent bo'lmaydi-da. Bitta qirol bo'ladi, qolgan hammasi uni ko'r, bitta zo'r kamin qo'yiladi, bo'ldi. Qolgan hamma divan boshqa unga qaratib qo'yiladi, uni tomosha qiladi. O'tga kamin qo'ysa, o'tga televizor qo'ysa, o'tga lyustra qo'ysa, u uni qo'pol qilib aytganda, anu 3D rudegina tseganskiy stil deydi-da, bilsiz. Shunaqa konkret yozib tashlaydi, mana shunaqa dizaynlar chiqib qolsa. U cheganlarni yomonlash ma'nosida emas, ularda shunaqa traditsiya bor-da. Ularning traditsiyasi shunaqa, eng yaltiroq, eng jimjimador narsani uyigit uyini shunaqa tipa to'ldirib tashlaydi, tamom bo'ldi. Tushundingizmi? U aytadi, men kamin qo'ysa, okey, bitta zo'r lyustra qo'yilik, shuni o'zi yetadi, xonangiz zo'r ochib yuboradi. O'tga oddiyroq narsa qo'yiladi. Anaqa shuna, yo'q, hammasi bitta joyda bo'ldi, tamom. Bir-bir bilan chiqishmaydi. Yo, tamom, mana shunaqa bo'lsin. Uyimda ham deydi, Ferrari bo'lsin, hammami bo'lsin, hammami bo'lsin. Nima qilasiz uni? Uchalasi ham sportivni mashina, bitta sportivni oling, bitta krossover oling, bitta shahar ichida yuradigan oling. Mazza qilib almashtirib haydab. Yo, hammasi. O'shanda borib ko'raman. Shunaqa deyotganga o'xshaydi u. Men o'shanda oilaviy mashinada sayr qilaman deganga o'xshaydi. Yo'q, chuqurni oling. Endi bu yerda ketaveradi, bu tugamaydi bu mavzu. Muhimi dizayn qilishda, ideya tanlashda mana shunaqa chegaralar qo'yib olish kerak. Mantiq qancha chegara bo'lsa, vaqt tomonidan, informatsiya tomonidan, hamma tomonidan chegaralab, mana misol uchun kuxnyani dizaynni qilmoqchimisiz, shunaqa qilingki, 2 kunda bitta zo'r narsa emas, 2 kunda 3 ta oddiyroq narsa qiling.
Bu boshlang'ichlarga bu gapi. Mani professionalni o'zi biladi u. Hammasini o'zi biladi. Ularga vasiy anaqa yo'q. Ko'rsatma yo'q. U biladigan odamga, u bilmaydigan odamga, o'sha aralashib o'rmonga tushib haqqi yursamikan deb bilmay yurgan odamga bu gap. Misol uchun menga Ben iş bilen yürümem. Sonra, dizaynerliğine nimege şakırt olaydı. Bu uzun vakti yetmiyor kalaydı. Çünkü topşırada çıkıp yeterdi iş bilen. Kirlen nime battı deydi. Bitip kaldım nime battı deydi. İdeye kem yaptı. Anu memdaka, memdaka. Bu türgen adam yok muydu? Ben şuna iş bilen çıkıp yetsem ki genimde. Anu kulgiliyi bulsam kita varyantı. Bacarıp koygen adam bulsa. Ben onu ona qilaman dedim. Baho atsen dedi, baholayman. Mana shu menga yaxshi deyman. Sababi bu buni ozgina o'rgatsa bir oydan keyin menga 2 kunda 2 ta sifatli ish qilib beradigan darajaga yeta oladi deyman-da. Uni ozgina bilmagan joylarni to'ldirib qo'ysa bo'ldi-da, tamam. Muhimi unda ishni tugatish anaqasi bor, xislati bor, ko'nikmasi bor, ishtiyoq bu zo'r. Ano ideyasi zo'r miyasida, lekin qog'ozda hal hech narsa yo'q. Klientga masalan miyeni ochib ko'rsataman. Mana shunaqa gapda o'tdi. Problema shunda-da. Bizga to'xtab tura kelib aytdi. Rezultat kerak. Okay, keling, 100% bor, miyasiga ulab olaylik. Avatarga o'xshamda bog'lanasizlar bir-biringizga tushuntirib bering. Unaqa bo'lmaydi. O'shanga boshlanishida mana shunaqa chegaralar qo'yib olsa tez bitadi ish. I Ano, soniga ishlaverish kerak, soniga. 10 ta, 20 ta, 30 ta, 40 ta, 50 talab rasm chizish kerak. O'xshaydi, o'xshamaydi, u keyin baholaydi. Mana birinchi bir marta rasm chizgan odam, rasm degani shu render dizayn qilgan odam bilan 50 ta qilgan odamni solishtirsangiz, o deydi. Mana hali qilmagan Asadbek turibdi, bitta render qilgan Asadbek turibdi, 50 ta qilgan render qilgan Asadbek turibdi. 50 ta render qilgan Asadbek bemalol bitta klient bilan gaplashib, xohlagan narsasini chizib, ko'rsatib bera oladigan Asadbek bo'ladi. U bilmas hali zo'r chuqur. Lekin klient ko'radi-da, bu qila olmas ekan, demaydi. Bu qilib berdi. Tugatdi, ishini qila olar ekan. Mana nimaydi, klient bilan kelisha olmay ish atkaz bo'lgan taqdirda ham klient sizni bu ishni umuman qila olmaydigan deb tasavvur qilmaydida. Qila olar ekan, shunchaki bizada ideyalar sal bir xilcha bo'ldi deydi. Kelishamadi. Ha. Ya'ni anu tamam, rezultat qilishni o'rgangan odam 2 ta yo 3 tada o'zi topadi-da, klient xohlagan narsa. Unga ko'p ham vaqt ketmaydi. To'g'ri. To'g'ri. Xullas, menda hozir boshlang'ich bo'ladi, qadrlaydigan tomonim ishni tugatish. Uni talantli ekanligi, kelajakda katta zo'r dizayner bo'lib ketishi. Mana siz shogirdsiz, sizni kelajakda katta dizayner bo'lib ketishingizni hozirgi ustozingizga sariqcha qali foydasi yo'q, ishonmang. Kelajakda siz katta zo'r dizayner bo'lib ketsangiz, o'zingiz hamma anu yog'li narsani o'zingizga olasiz. Bu esingizdan chiqib ketadi u. Gap shunda. Unga hozir siz beradigan foydangiz uni aytgan ishini tez qilib berishda. Hozirgi vaqtda. Ha, hozirgi vaqtdagi siz unga kelib beradigan foyda shu. Siz undan shundoq ham foyda olasiz. O'sha yurganingizda foyda oladi, havosini o'zida odam foyda oladi. Da. Realni hayotni, ha, atmosferani o'zidan foyda oladi. Bas shunaqa siz foyda olib turibsizmi? Siz nima qilib bera olasiz? Maksimum harakat qiling, o'shanda yutasiz. Bir xil shogirdlar bo'ladi. Men rosa ishladim, ko'p bedi ishlatdi, o'qildi, bu qildi deb to'g'ri, u nohisobsizlik qilgandir, boshqa qilgan, lekin u o'sha yerda o'sgan bo'ladi-da, shuni ham esdan chiqarmaslik kerak. O'sha muhit uni o'stirdi, chiniqtirdi, pishitdi. Hozirgi qimmat klientlardan olayotgan zakazi o'sha maktab orqali egalladi. To'ppa-to'g'ri. Mana shu narsa bor. Bir tomonlama bo'lib qolmaydi, shunga hozirgi paytda siz tez rezultat bilan ko'rsatib, ko'rsatib, ko'rsatib. Unaqa odam hammaga kerak deydi-ku. Ha, ha. Unaqa kadr hammaga kerak. Eng qizig'i hali nimada? Ya'ni o'zim oldinda o'sha
Yani siz yani ofiste okup yürüyenizi mi oşana bulunup ki yani dememek kampanyada yaşa okurmanak ya. Yani oşa atmosferada yaşa iş faaliyetim yaşarken yani oşarken de yanıdım da. Orada şu şuna kadar kampanya çıktım. Yani mi yerde en saviyası pası bu değil mi? Bu sahada miyim ben de. Tabii çok. Peki her bir task yaptırıp durup ha. Her bir task yaptırıp durup ne kara etti? Ne kara ettirip durup. Mayarı zor çıktı. Lekin mayarı sal mupopta dedi. Yani sal mayarı yaşar ama mayarı ders bir şeyine yetmeyordu. Belki yani bu ma atın keki lekin çürmeyordu. Boşa kumayordu. Şu oldu. Halimi şu ne dedi? Hayalimde ideal ne? Şu ne senaryolar daha hazır mı hazır? Bitti görsatsam zor çıkardı. Dip durgen vaktinde dengede bitti kelattı. Ya ikincisi kelattı. Ya ikincisi kelattı. Ya bir hazır ne makalı öz yaptırdı. Zeyni mayarından böyle koşup boyayın siz. Uşu bir tasya razı bulduysa ikinci uşu avtomatik razı bulup başta da mı öz yarışke razı bulmayı durdum. Bir tasya öz yarışke öz razı buldum. Yani her sefer öz yarışke nimes yani işte hakkı sekin sekin aş başladı kendi. Ayarlamaya hazır üyde otursam bozmayı maşa yeterli. Karoçu en zor maşa diyeyim ben de. Kampanyada o şu nasıl olarak yani yaptırıp durup masyaptan öz yatırıp boyayım mı? Yaptırmanı öz yatırdıysa. Kimin buna kupasız ideal bolar ekendi. O sizge ruhsat beres, o ziz goziz. Da. Bu Mahitte tamamen öz yatırdın. doğru. Ha, mahitte öz yatırdın. Bir hakkında öz yatırıp boysa hazır başı zor bolar ekendi. Ha, bu top kediysiz. Ali, İngiliz şakalı batken de konfor zonu çıkarsız. Ha, bu top kedi, bu top rastlanan. Şu öz yatırıp boysa bir yol ideal ne olar ki. Kim başa kettirip durup, umma bunu ila, bu map da bana rakılıyla deseydi umma. O şey Ya tağda kesip sıla bağla sıla bağda kesip sıla dese bu. ha, başladı şey şagirdle sizi haletizde hani kalben hani uçurup koyuş gereği sebebi kop hani kalı bulat komentariyle bulat değişik eğer onu hama komentariyasını kalbga olursa o ağırlaşıp kalat hani Doğru. yosh bo'ladi xursand bo'lib o'tirgan bo'ladi da u ishim endi qildim mana zo'r o'xshatsam bo'lmabdi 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 ichi dabdala qilmadi deydi o'sha payt odam o'zidan robotni yoqish kerak robotni robot nima desa unda ancha qalb yo'q chustva yo'q buyurilganini qilib o'tiradi o'sha rejimga o'tib olish kerak o'zi his qilib turadi lekin osonroq bo'ladi o'sishi o'sha aytgan kommentariyalarni ranjimaydi qalbiga og'ir olmasdan to'g'rilab to'g'rilab qo'ygandan keyin bitta qarasa o'zgarganini qilib keyin qalbi уже boshqacha qarashni boshlaydi deydi tushunadi to'g'ri ekan deydi keyingi safar o'rgatganda boshqacha qaraydi keyin yengil qaraydi mana shunaqa o'sadi bu har bittasini ichiga o'ziga yaqin olaversa unda bo'lmaydi Da. Doğru. qiynalib qoladi Doğru. Doğru. xo'sh soat 12 bo'pti Evet, doğru. xolisi Ha. Darrov. 10:30'da başlamadık. 11 yarım 12 bir yarım saat bıktı. Eğer kuzatıcıyla sorularla bosa, bemalol bo'lmasa bugünge yeterdi. Bakalım bugün. Kızıl mavzu. O'z-o'zidan ben aytdim başta. Kızıl mavzu başlandı. Evet. Birinci bu xulosa. Ben o'zim anaqa qilgan xulosam. Uyqu masalasiga qaranglar. Energiya masalasi o'zingizni energichni ertalab uyg'onganda ishchanlik kayfiyatinglar boshqasi o'shanga qaranglar kechroq ko'rayotgan bo'lsanglar boshini qaytib ko'rsanglar bo'ladi YouTube'dan keyin yangi ish boshlab dizayn qilayotgan bo'lsanglar Asadbek bilan ancha maslahatlar gaplashdik ularni ko'ringlar muhimi o'zinglarni Juda kerakli hozir yashanglar hozir hozir masalasi haqida gapirdik-ku. Hozirni his qilinglar ayni damni ayni lahzani hozir bizani ko'ryapsizlar hozir bir soatdan keyin yotib uxlashinglar ertalab uyg'onishinglar haqida miyanglar band lekin ko'zinglar bizada bo'lsa unda hayotinglar shu tartibda o'tib ketib qoladi hozir misol uchun man buni bolalarimga qarab turib his qilaman hozir degan narsanida qanaqa xursand bo'lyapti qanaqa yig'lavotdi nimadan yig'lavotdi nimaga xursand bo'lyapti уже boshqacha yoki osmonga qaraysizlar bulutlarga atrofdagi narsalarga
Ben bir paytda qanaqadir davr bo'ldi hayotimda, aytib berdim o'tgani qoladi. Atrofimdagi hayot qanaqa o'tayotganini umuman tushunmay qolganman. Qarasam, xuddiki osmonga nechadir yildan beri man qaramaganman. Tasavvur qiling. Shunaqa tashvish bilan bandman. Ish, ertaga nima bo'ladi, indinga nima bo'ladi, bir oydan keyin nima bo'ladi, miya bor shu bilan yuklama olgan. Bundoq qarashga vaqt yo'qda. Bolaligimda ko'rgan bulutlarni ko'ryapman, xuddi qachondir bir kun nimadir bo'ldi. Xudo qarab, bolaligimizda bo'lardi, mana shu maktabda kiyotganda, boshqada qanaqadir yomg'ir yoqqanda yoki qish kunlarida ko'radi. Eslaydi odam. Shu xotirini kiyotdi. Bolaligimga mana shuncha yil bo'pti hozir, mana bu yil oradagi vaqt qani deyapmanda. Orada ko'rmadimmi man bulutni deyapmanda. Yashamadimmi, nima bo'ldi deyapman. Qayerga ketdi, kim bilan o'tdi bu vaqt. Ishonavering, hozir shunaqa bo'lib qoladi odam. Man vaziyatimga tushgan odam qani deydi, tushunadi. Mana hozir siz endi Tushunaman. boshlayapsiz, siz endi boshlayapsiz. Hozir mana уже Да, komfort zonadan yakshanaman. chiqqanman dostku. Jilovni chiqarib qo'ysangiz, yana qaytib qo'lingizga jilov tushgunicha vaqt o'tib qoladi qanchadir. Shunaqa bo'lyapti. Shuning uchun anaqa xulosa shu, oxirgi anaqa vaqt. O'sha tartiblab olsanglar, Xudo xohlasa hammasi joyida turadi. Keyingi safar Va o'sha inshaalloh. anaqa haqida gaplashsak bo'lar ekan. Hayot g'ildiragi degan tushuncha bor-ku. Kaliso jizni deydimi? Jiznni kaliso deydi. Dumaloq chizib, vaqtlarni taqsimlari boshqasi qanchalik dumaloq bo'lsa shuncha yaxshi aylanadi deb anaqa qilishadi. Maslahat berishadi. Keyin brain tracing ham gapi bor, ajoyib gapi bor. Biznes bilan oilaviy shaxsiy hayot qanaqa balansda ushlab tursam bo'ladi. Dorbozni ko'rganmisan deydi. Ha, desa qanaqa balans ushlaydi desa, qo'lida katta yaka cho'pi bo'ladi deydi. Kim biznes bilan oila deydi, o'sha deydi, cho'p deydi. O'shanga qarab balans tuzaverasan deydi. Qaysi biri og'ib ketsa, sekin kamaytirasan. Qaddini to'g'irlab olasan, dori ustida yurib. Boshqa ajoyib buni ham maslahatlar. Manimcha hamma eshitdi. Savol yo'q, hamma tushundi manimcha. Maktabda Va chi? men ayniqsa rosa kerakli maslahatlar berdiz, chunki hozir men o'sha aytib o'tgan narsalar, ya'ni masalalar shunaqa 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 bo'ladi, lekin shunaqa shunaqa bo'lishi kerak deb yechimlarni aytdingizu, ana men kerakli yechimlarni aytib o'tdingiz, chunki men hozir o'sha etapdan endi o'tyapman. Hozir siz aytmaganingizda men ham, ya'ni o'zim tajriba qilib turib, keyin shu narsani tushunib yetishimga to'g'ri kelardi. Yaxshi Juda ham tomoni, yaxshi tomon understanding bor. siz uyga vazifani o'qib kelgan o'quvchiga o'xshaysiz. Hozir mani gapim bittada yetib bordi sizga, negaki aynan Da. shuni ichida bo'lganingiz uchun ham. Mana terisi bilan his qildi deydi-yu, xuddi shunaqa his qildingizda. Buni qilib ko'rmagan odam tushunmaydi ham. Mana his Da. qilishdagi nima haqida gap ketayotganini ham bilmaydi. To'g'ri. Xo'sh, hammaga rahmat. Shunchalik mana bugun ko'pchilik kuzatishdi bizani, alhamdulillah. Endi ko'pchilik kuzatsa biz xursand bo'lamiz. Ketkizgan vaqtingizga rozi Sizga bo'linglar. rahmat. Ha, sizga ham rahmat. Shuncha Sizga kech rahmat. bo'lishiga qaramay, charchaganingizga qaramay vaqt ajratdingiz. Menga kerakli mavzu ketdi bu yerda. Shunchalik, ya'ni muhim muhim masalalar hozir yechimlar berdingiz-ku qani. Yana o'tirsam, hozir yana o'tirsa yana o'tirib qo'yaveramiz. Ha, o'tirsa davom ettiradi. Xudo xohlasa endi yana bir 7 kundan Inshaalloh. keyin keyingi hafta ko'rishamiz bu mavzuda. Ungacha yana yengilliklar bo'lsa, boshqa Tamam. bo'lsa, o'sha hayot chaxpalagi dedik-ku qo'pol qilib aytgan. Ha, chaxpalaga ham tushdim. Oilaviy parkka bordik, mazza qildik. Xullas, anu nega shuni oldin qilmaganman degan anaqalarda juda oddiy narsalar. Shunchaki sizni hayotda yashashga bo'lgan anu g'ayratingizni, ishtiyoqingizni oshiradi-da. Hayot shunchalik yaxshi ekan, nega man har doim g'amgin, kuchsiz, holsiz yuraman? Aytanki, mazza qilib yashab, mazza qilib anu ishlab olinishi kerak bo'lgan narsani ishlab ishlab olmaymanmi degan
Yani Umar roziyallohu anhuni gaplarimidi, men hayotda yashashni yaxshi ko'raman, sababi u yerda oxiratda anaqasini olaman undan deganlar. Umar roziyallohu anhu yo boshqa birovni. O'sha mashhur gap bu. Nimaga hayotni yaxshi ko'rsan sen? Chunki bu yerda oxiratda o'zimga yutug'ini boshqasini ishlab olishim mumkin. Bundan boshqa narsasini yaxshi ko'rmayman deganida u. Hayotda prosta qorinni semirtirib, mazza qilib, yallo qilib yashash emas. O'shalarni ishlab olish uchun men yaxshi ko'raman. Kuchli gap, chuqur gap. Shu ma'noda shularni ko'rib nimaga bu? Qani? Nimaga ko'rmadim buni? O'shanga oxirgi paytlar mana shu anaqa turibdi miyadan. Hozir. Hozir. Hozirda. Mana hozirda men sizni his qilib turishim bu eng zo'r narsada. Ertangini, xayolimda ertagi nimadir, lekin siz bilan tezroq vaqt o'tib ketsa gaplashsam, gapingizga unda boshqa qilib tursam, unda bo'lmaydi. To'g'ri. Qash, bo'pti unda. Yaxshi dam olinglar hammanglar. Alloh xayrli qilsin. Rahmat sizga ham. Vaqtlaringizni ajratib, bizga kerak mavzularda yechimlarni aytib, vaqtingizni ayirganingizga Alloh razı olsun. Rahmat sizlarga. Alloh xayrli qilsin, foydali qilsin. Yaxshilik qilsin. Assalomu yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ha, rahmat. Tarjimasi. Esizda bo'lsa bir sizga savol beraman. Maktabda ishlayman. Shu kelib turib ish qila olmayapman deb. Ha. 7-chi sonidami, 8-chi sonidami? Oxirida gaplashuvdik, keyin qotib qoldi Telegram esizda bo'lsa. Ha. Etoriya chiqdi. Shu mavzuda biroz gaplash. Biroz gaplashmaymizmi deyman. Nima mavzu edi? Men maktabda ishlayman. Keyin buni ish qolib ketyapti. Uydagilar stabil ishing bo'lmasa bo'lmaydi degan gap gapirdim esida o'zi. Ha, endi bu hozir bu mavzuga kirishadigan bo'lsak bizga bo'yayotganimda energiya kerak bo'ladi. Asi bo'yotdan beri ishlayapman, energiya haqida gap ketyapti. Siz ana qiling. Daholisi saqlab qo'ying shuni, keyingi hafta bir balki mana shu mavzudan boshlaymiz orada. Inshaalloh. Ana kommentariyaga yozib qo'ysiz. Ha, o'sha kommentariyaga bir yozib qo'ysiz. Keyingi hafta qaraganda eslab shu mavzuni ham bir gaplashib ko'ramiz. Kimdadir yaxshi praktikalar bo'lgan bo'lsa aytib berishar. Boshqalarning fikrini eshitsam, menga o'zi qiziq. Tushunarli. Baholisi, keyingi safar gaplashamiz, Shohruh. Bo'ldi, xo'p. Rahmat sizga. Bo'pti, sizga rahmat, yaxshilik olinglar. Omon bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizga ko'rishli. Qattan tugatardi. Rahmat, mayli. Bo'pti. YouTube'da kuzatuvchilarga hammalarga rahmat sizlarga. Alloh sizlarni